Nima? U Qani senga bolam sevgisi qani? qo'rqdimi? Senchi? Kresidon, Unga nima doktorim deding? aytildi. Menga Tatvanchi bilan. yoqadigan odam Tabibdan. borligini aytdim. Shuni aytish uchun bu yergacha yugurib keldingmi? Ha. Uyingda emasmiding? Ha. Ketayotgandik. Qo'yin. Matilda Noyejunga sevgisi qo'rqdi. Menimcha Noyejun boshqani sevadi shekilli. Lekin boshqa jamoadaligimiz menga umuman yoqmayapti. Sen ham bizani jamoadamsan? Fotosessiyam tufayli ko'proq qo'shila olmayman. Ko'proq shug'ullanishimiz kerakligini senga aytgandim-ku. Buni qachon aytishga ulgurding? Guruhimizda. Asr odami oldida. Faqat 2G telefoni qoldi. Uni ham yangilasammikan? Shu yerda o'tiraverasanmi? Bu nima ilova? Bular YouTube va Instagram. Ular telefondagi ilovalar. Ha, bo'lmasa bu ham ilovami? Bo'ldi qiz. Men qo'tochi olib kelganim yo'q. Bekorga sarflama. Menikini ola qol. Bu meniki daqiqa ishlamaydi. Ilova orqali biz uy hayvonlari so'zlashuvini tahlil qilishimiz mumkin. Ularning ovozlarini to'plab, ular haqida ma'lumot yig'ishimiz mumkin. Shu yaxshimi? Men ham uyimda mushuk boqaman. Ba'zan uning gaplarini, nima haqidaligini bilishni istayman. Tushunasanmi? Jonim, ko'l sen ham mushuk boqasanmi? Yo'q. Men Sonyani nima o'ylashiga qiziqaman. Men seni hayvon emanmi? Men bilan bir xil fikrlayapsan. Avval jonim qo'ni, endi esa fikrlarimni o'qimishga o'tdingmi? Yo'q. Sen va mening fikrim boshqacha. Biz biroz dam olaylik. Uyda seni hayratda qoldiraman. Xo'p. Uyda? Ular uyda nima qiladi? O'zimni ushlab turishim qiyin. Men ham. Sen uchun maxsus super tetbukki tayyorlab beraman. Kechagi maxsus sous bilan. Qancha ko'p ziravor bo'lsa, shuncha yaxshi. Pushaymon bo'lishadi. Nima demoqchi eding? Nega bu yerga chaqirding? Menga telefoningni bera olasanmi? Qalbim bo'lganda qarshiman. Lekin telefon bo'lsa mayli. Kechir. Ertaga seni ozod qilishga kelaman. Nima? Nima qilyapsan? Yuraging egasi bo'lolmasam ham, Sonyani uyiga borolmasligingga to'sqin bo'laman. Hoy, Yunina. Meni kechir, Jonnamjon. Hoy, meni chiqarib yubor, Yunina. Nima bo'ldi? Nega ular bunchalik uzoq qolib ketdi? Qayerdasan? Mabodo Jonnam bilan. Sen allaqachon kechikding. Yolg'iz qolish qanday bo'lar ekan? Umid qilamanki, uni o'ldirmagan. Men Jonnam Vokman. Men uchun eshiklarni buzish oson. Yomon og'rirkan. Jonnamok. Jonnamok. Bu yerda ham yo'q bo'lsa, unda qayerda? Kim bor? Bu yerda Jonnamok qolib ketdi.
Canamuk. Mushukcham. Yaxshi. Tez ash ketdik. Hammasi yaxshi, to'g'rimi? Nima? Bu qanday ovoz bo'ldi? Nima? Qulflanib qopti. Bu yana cho'namuk effektimi? Bu narsa ishqi komiksaga o'xshaydi. Hokim bor, cho'namuk bu yerda qolib ketdi. Hasan yo'q, hamma. Kimdir bormi? Hali ham loyiha ustida ishlayapsanmi? Ketdikmi? Yo'q. Meni maktabga olib bor. Ehtiyot bo'l mushukcham. Agar bu qiyin bo'lsa shart emas. Men buni qila olaman. Ishonchim komilki, bu yerda qulf bo'lishi kerak. Hech nima qilmadimi? Biz bu yerda qamalib qoldik. Qo'lim og'riyapti. Birinchi yordam qutisi ham bor. Xuddi kinodagi kabi. Bu ham cho'namuk effektimi? O'tir. Buni qilmasang ham bo'lardi. Tananga rahming kelmaydimi? Yordam kerak bo'lsa boshqalar beradi. Ammo nega menga jahl qilyapsan? Qattiq harakat qilma, o'zingga zarar yetadi. Shunaqa yovvoyliging seni nochor va yolg'iz qiladi. Men hozir maktabdaman. Qayerdasan? Menmi? Uydaman. Uyda? Lekin Sonyo va Namukni buyumlari shu yerda-ku. Aqldan o'zaman. Axir nega men bunday qildim? Nima qilganding? Jonam kini sport zal omboriga qamab qo'ygan edim. Nega bunday qildim, ha? Men ham boraymin. Nima deding? Nega qulflaganding? Jonami. Sonyo ham uni izlab yurgan bo'lsa kerak. Bugun juma, to'g'rimi? Shunaqa bo'lganda, bu yerda dushanbagacha nima qilamiz? Hayronman. Oyimni sog'indim. Men ham. Kechir. Nega? Oyingni yoqtirmasligingni o'ylamay aytib yubordim. Ha, sen haqsan. Nega u haqida hech so'ramagansan? Maslahat berishim mumkin edi. Bu borada maslahat olishim mumkin. Sen nima ketib qarayapsan? Nima? Nima o'ylaysan? Hoy. Ichkarida kim bor? Kim bor? O'sha kuni onam bilan janjallashib qoldim. Oyim menga nochda qolib ketishimni aytdi. Men unga vaqtim yo'qligini aytib baqirdim. Keyin maktabga ketdim. Maktabda hamma Sonyo kabi so'zni eshitardi. Negadir bu so'zni yomon ko'raman. Va bu so'zni eshitishni istamas edim. Shuningdek, bu so'zdan nafratlanaman. Hammasiga onam aybdor. Hatto o'sha kuni ham u aybdor edi. Darsdaligimda sinf o'qituvchim kirib keldi va narsalarimni yig'ishtirishimni aytdi. Ular aytgan joyga bordim. Shifoxonaga. Bu avto halokatmidi? Meni onam men tufayli vafot etgan. Nima? Meni dunyoga keltirib yotib,
Shu sababdan otam meni yomon ko'radi. Ha, tushunarli. Men buni komiks kitobda ko'rgandim. Keyin o'ylab qarasam, hammasi to'qib chiqarilgan uydirma ekanligini angladim. Barchasi soxta. Qanday qilib soxta bo'lishi mumkin? Nima? Hozir haqiqatdan ham yuragim yog'riyapti. Bu qanday qilib soxta bo'lishi mumkin? Chonamok, sening u dunyoda qoldirib kelgan, sog'inadigan insonlaring yo'qmi? Masalan, do'stlaring. Yoki u dunyodagi so'ng yo'q. Meni do'stlarim yo'q. Meni Sonyodan bu Sonyoni afzal ko'raman. Nimalar deyapsan? Hey. Shunchaki o'zgarsang bo'lmaydimi? Nima? Agar sen to'satdan ketsang. Bu biroz g'alati tuyuladi. Bu qo'limdan kelmaydi shekilli. Qila olasan, deyarli yetding. Yetdimmi? Bo'ldi, boshqacha deya olmayman. Qanzaniyo. Noyejun. Sen bu yerga qanday kelib qolding? Hey. Yaxshimisan? Yaxshisan, to'g'rimi? Ha. Yaxshiman. Yunina aqldan ozayotganga o'xshaydi. Aqldan ozayotgani yo'q. Sonyo. Yordam ber. Rahmat. Endi uyga birga ketamiz. Mayli. Men bilan Topoki restorani ochmaysan, foyda 90%. Rostdanmi? Unda 90% menga. Senda vijdon bormi, yo'qmi? 90% men olaman. Bugun kayfiyatim yaxshi. Shu uchun istisno tariqasida dishlarni o'zim yuvaman. Hayoliy va hayotiy dunyo o'rtasida qanday sayohat qilish mumkin? Birinchi, aniq sana va vaqt tanlanadi. Ikkinchi, sayohat suratdagi vaqt bilan birga belgilanadi. Ehtiyot bo'ling. Qansaniyo.